mana bu yerda 6-kunida men ochlik e'lon qilib o'tiribman. 6-kun deya olmayman, chunki o'rtada bir kun menga juda katta psixologik davleniya bo'ldi. Shunda men o'zimni bosish uchun ovqatlanishga majbur bo'ldim. Shuning uchun ham 6 kun demayman, aldamoqchi emasman. Shuning uchun ham ataylab 5 kun deb aytayapman. Bugun ochlik aksiyamning 5-kuni. Lekin men kunlar qisqa bo'lgani uchun och qolmaysiz, havo sovuq bo'lgani uchun chanqamaysiz. Chidab chitishga qo'yib bardam yuribman, lekin atrofimdagilar hayron bo'lyapti, bu qanaqa ayol bo'lishi mumkin? Yo yashirib ovqat yeyolyaptikan bu. Nimaga ovozlari dadil-dadil? Qadamlari ham 5 kundan beri ovqat yemagan ayolga o'xshamaydi. Sudralib, yiqilib, behush bo'lib qolmayapti deb hayron. Menga qarang. O'zbek ayolidan, sharq ayolidan chidamli va matonatli ayol yo'q deb o'ylayman bu dunyoda. Mana sizga hozir bitta misol keltiraman. O'sha 2. jahon urushida nemis fashistlari erkaklar va ayollar, yoshlar va bolalarni shunday mana shunaqangi qattol sovuqda nima muzlab yotgan daryoga solishadi va tajriba o'tkazishadi. Kim birinchi vafot etar ekan, kimni joni uzoqroq uzilar ekan, kimniki tezroq uzilar ekan deb. Shunda hamma qurbon bo'lsa ham bir ayol qirg'oqqa qarab intilib turganimiz, joni hech uzilmasmish. Shunda haligi o'sha nima deydi, tomoshani uyushtirgan, o'sha kulfatni uyushtirgan rahbarlari nimaga bu ayolni joni toshdanmi? Nimaga uni joni uzilishi qiyin bo'lyapti? Erkaklar o'lib bo'ldi-yu, devday deganda sababini so'ranglar, sababini aniqlanglar. Kim ekan bu ayol, nimaga buncha joni jon berishga qiynalyapti deganda aniqlashsaki, uning go'dagi qolgan ekan qirg'oqda. Shuning uchun ham jon bera olmagan ekan ayol sho'rlik. Ayollar shunday bo'ladi. Ayollar, onalar mana shunday mardonavor, mana shunday chidamli, jasoratli bo'ladi. Keyin yana bitta narsaga e'tibor berishlaringizni iltimos qilaman. Men jurnalistman. Men ochlikdan o'ladigan bo'lsam ham ovozim yangrab o'ladi. Kutmang, men holsizlanib ovozim chiqmay qoladi deb buni kutmang. Birinchidan, ikkinchidan, nima uchun men ochlikka chidayapman? Axir biz nima qildik 27 yil Karimov davrida? O'zbek, O'zbekiston aholisi qaysi millat bo'lishidan qat'iy nazar O'zbekiston xalqi Karimov davrida va Mirziyoyev davrida jami 30 yildirki och nahor yashab yopdi-ku. Keyin biz chidamayin ochlikka. Katta xolamiz chidaydimi? Nima yedik? Qozonimizda 1 kilo go'sht qaynadimi? Ertalablar sariyog' yedikmi? Asal degan narsalarni biz o'zimizni lug'atimizdan chiqarib tashadikmi? O'zbek, o'zbek, o'zbekistonlik faqat choy ichadi, ko'k choy, non yeydi. Choy ichadi, non yeydi. Shakar choy, non, shakar choy, non. Xudo berib polizi mahsuloti yaxshi bo'lib qolsa, yozda qovun, tarvuz, pomidor, bodring. Qishda shakar choy, non, shakar choy, non, shakar choy, non. Bu ochlik tutishku bu. Ochlik tutgan odamga ham kechirasizlar, suv mumkin. O'sha qaynoq suvga shakar solib ichish mumkin. Mana men O'zbekistonda, O'zbekiston xalqi aholisi fuqarolari 30 yildan beri ochlik tutganda men tutolmaymanmi bu yerda bir oy yoki 2 oy? 30 yil tutgan ayol, kechirasiz, O'zbekistonda 30 yildirki ochlik tutgan ayol bu yerga Ukrainaga kelib 30 kun ochlik tutolmaydimi? Islom Karimov davrida 2011 yilda men Karimovni shaxsan qabulini so'rab, birinchi prezident Karimov qabulini so'rab 19 kun ochlik e'lon qilib o'tirganman dosh berib. Saratonda 70 gradus issiqda, kunning uzog'ida kechirasiz-u, 19 kun ochlik e'lon qilib o'tirishga dosh berganman. Nimaga dosh bermas ekanman? Vaholanki O'zbekistonda mening xalqim 30 yildan beri
ochlik e'lon qilib, ochlik tutishga mahkum etilgan. Ular ixtiyori bilan ochlik tutmaydi. Ular ochlik, nahorlik tutishga hukumat, adolatsiz hukumat tomonidan mahkum etilganlar, kalamishlar tomonidan mahkum etilganlar. Xalqim 30 yildan beri ochlik tutganda men bu yerda 30 kunga dosh bera olmaymanmi xalqim uchun? O'zim uchun. Chidayman albatta.